Bu video dersimiz azizlar Java kodlarini yozishimiz uchun kerakli bo'ladigan idani yuklab olishni ko'rib chiqamiz azizlar. Biz IntelliJ idasidan foydalanamiz. IntelliJ idasi JetBrains kompaniyasiga tegishli bo'lgan bir ida. Ya'ni boshqa dasturlash tillarini o'rgangan bo'lsangiz, tabiiyki JetBrains'ning boshqa idalaridan foydalangandirsiz. Biz bu video kursini o'rganishda to'g'ridan to'g'ri IntelliJ idasidan foydalanamiz azizlar. Bu yerdan download to'g'ridan to'g'ri bu sahifaga o'tgandan keyin download tugmasiga bosib yuklab olishni boshlaymiz. Bu yerda misol uchun Windows exe download yuklab olishni boshladi. Bu yuklab olish linkini men videoning ochiqlama qismiga yozib qoldiraman azizlar. Yuklab olish boshlandi. Bizning bu video kursimiz davomida o'rganayotganlar orasida IntelliJ idasini yuklab olmasdan boshqa idalardan ham foydalanishlari mumkin yoki to'g'ridan to'g'ri onlayn idalardan foydalanishlari mumkin, ya'ni kompaylerlardan. Bulardan biri misol uchun online compiler, shurada programmiz.uz.com. Bu kompaylerdan foydalanishlari mumkin. Yani bu yerda misol uchun Java dasturlash tilining kodlarini yozamiz. To'g'ridan to'g'ri ochib, bu yerda kodni yozib ishga tushirishlari mumkin. Keyin bu video kursida o'rganayotgan kodlarimizni yo o'rgatayotgan narsalarini to'g'ridan to'g'ri telefon orqali sinashlaring ham mumkin. Ya'ni telefon orqali kod yozib, telefondan o'rganishlaring ham mumkin azizlar. Telefonda qanday o'rganamiz? Telefonda ham xuddi shu saytga kirib, kodlarni yozib ishga tushirishlari mumkin azizlar. Men ba'zi qismlarda telefonda qanday davom etish haqida boshqa videolar ham olaman. Hozir ya'ni telefon bu video kursini o'rganish uchun telefon ham bo'ladi. Telefon yordamida ham bu video kursini o'rgansalaring bo'ladi. Lekin biz asosan ya'ni bu IntelliJ idasi bilan yozamiz kodlarni va bu shaklda davom etamiz. Hozirda yuklab olish davom etyapti. Yuklab olish tugagandan keyin o'rnatishni ko'ramiz va biroz kod yozib ishga tushiramiz va video darsini bitiramiz, ya'ni tugatamiz u yerda. Yuklab olish tugadi. Bu yerdan ochamiz. Birinchi qarshimizga keladigan ekran bu. Bu yerdan next, to'g'ridan to'g'ri next qilib o'tamiz. Bu yerda nimalarni yuklab olamiz? Ularni so'rayapti. Bu yerdan IntelliJ'da open sonra Java belgilangan holatda davom etamiz. Bu yerda ham install.
tugatdi. Yani Java şu anda IntelliJ idesi yüklep alındı. Bu yerden run IntelliJ'e basamiz, yani belgilaymiz va finish qilamiz. Bu şekilde qilganimizda to'g'ridan to'g'ri ishga tushadi. Yani ishga tushib ekranda ochiladi. Finish qildik. Ishga tushishni boshladi. Yani bu yerden ularni tutamiz. Avvalgi ekran sizlarga kelmasligi ham mumkin, kelishi ham mumkin. U yerdan skip qilib, yani skip bosib o'tib ketishlaring mumkin. Bu yerda misol uchun ishga tushirganimizdan keyin qarshimizga keladigan birinchi ekran bu şekilde projektlar, development qismlari kabi. Bu yerdan yangi bir projektga bosamiz. Bu yerga misol uchun ikkinchi darsimiz sifatida bitta projektga ism beramiz. Projektimizning joyi qayerda bo'ladi? Yani projektni fayl qayerda joylash haqida aytyapti. Bu yerda bir narsani o'zgartirish kerak yo'q. Yani men o'zgartirmayman, chunki projektlarim idea projektlar ichida saqlanishini xohlayman. Yoki o'zgartirishimiz ham mumkin. Shu yerda misol uchun bunga bosib, yani qayerda turishini istasak, bu yerda tanlashimiz mumkin. Misol uchun stol ustida turishini istasak, bu yerga bosamiz. Bu yerda stol usti keldi. İstagan faylimizni tanlab, misol uchun Java kurs ichida saqlanib borsin projekt kodlarimiz. O'shaning uchun buni tanlaymiz. Kurs. Bu yerdan Git repository bor. Bu GitHub bilan ishlaydiganlar uchun buni belgilaydi yoki belgilamaydi. Biz GitHub bilan şu anda ishlamaymiz. Yani hozir GitHub bilan foydalanmaymiz, yani bu projektlarimiz hech qaysida. O'shaning uchun buni belgilamasdan davom etamiz. Bu yerdan IntelliJ Maven Gradle, yani qaysi turda bir projekt yaratishni so'rayapti. Biz IntelliJ projesi. Maven Gradle bu projekt turlari ham bor. Bular keyingi darslarda ma'lumot beraman nima ekanligi haqida. Hozirchalik biz IntelliJ tanlab davom etamiz. Java'ni mening kompyuterimda 3 ta Java versiyasi bor. O'shaning uchun 23 tavsiya qildi. Men 21 bilan ishlaganligim uchun 21 tanlayman. Sizlarda to'g'ridan to'g'ri bu yerga o'zi 21 versiyasi keladi. Avval hech Java'ni yuklab olmagan bo'lsangiz, agar yuklab olgan bo'lsangiz, bu yerdan xohlaganingizni tanlab davom etish. Bu yerda create, yani yarat boshladik. Projektimiz ochilyapti. Main Java. Bularni yop. Ko'rganingizdek projektimiz ochildi. İkinci darsimiz isimli bir projekt. İçinde avtomatik bir Java fayli ochildi. Misol uchun buni ishlatib ko'ramiz. Tayyor yozilgan kod. Salom, xush keldingiz. Kod yozilyapti. Ishga tushiramiz. İşe tushdi kodimiz. Misol uchun salom yozyapti. Keyin bu yerda bir for sikli bor. Bu sikl ishga tushyapti va
Bular yozilyapti. Ya'ni hozirda interfeysimiz ishlayapti. Buni ko'rdik. Bu video darsimizni ham bu yerda tugatamiz azizlar. Keyingi video darslarimizda kodlarni yozishni, ya'ni kod yozishni o'rganishni boshlaymiz azizlar.